Вообще qarab darajada deylik. Nima deyapti? Ana. Eshiting. Eshiting, eshiting, eshiting. Cho'ponim yirtiq bo'lsin, kovushim teshik bo'lsin, mayli, ustim abgor bo'lsin, yuzim kir bo'lsin, mayli. Nomusim butundir. G'ururim doim tik tur deyapti siznikiga qaraganda. Sizni ust boshingiz toza, yuzingiz toza, kovushingiz bor, kovushingiz eng so'nggisidan deyapti, qarang. Eng so'nggisidan deyapti. Hamma narsangiz yaxshi. Lekin g'ururingiz va nomusingiz yo'q. Bo'lganda ham juda g'ururingiz egilgan, nomusingiz buzmas deyapti. Rumiy hech qachon adashmaydi, birodar. Bilasiz? تبكي.